to'g'ri biz hech narsa qilmasligimiz ham mumkin biz istagan vaqtda ko'p narsani o'zgartira olamiz istasak kitobni ochamiz undagi yangi bilimlar bilan ongimizni boyitamiz istasak yangi faoliyat boshlashimiz o'z Uz, hayotimizni o'zgartirishimiz mumkin biz buni tez qilishimiz yoki kelasi haftada yo kelasi oyda yoxud kelasi yil ham bajarishimiz mumkin biz hech nima qilmasligimiz ham mumkin Va bu ishni qilishdan ko'ra qilmaslikni afzal ko'ramiz bajarmaslik uchun ayyorlik mug'ombirlik qilamiz agar shu ishni amalga oshirish fikri noqulaylik tug'dirsa shundayligicha qoldiramiz biz ishlashdan ko'ra dam olishni tanlaymiz haqiqatdan bilim olishdan ko'ra vaqt vaqtichog'lik va o'yin kulgini to'g'rilikdan ko'ra xom xomhayollikni ishonchdan ko'ra shubhalanishni tanlaymiz bu bizni tanlovimiz keyin oqibatni la'natlab har xil sabablar bilan o'zimizni oqlashga tushamiz